Navbat Dinora Mahmudovaga. Vokzalda ikki notanish kishi mehmonxonada tunash arzon bo'lsin deb o'zaro kelishib joylashtirish vositasidan bitta ikki kishilik xona olishadi. Ertasi kuni esa keling voqeani to'liq tomosha qilamiz. Shu orada Dinorani ham bir sinab olamiz. Xo'rmanglar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zoomsizlar? Rahmat. Yaxshilarsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Tanidingizmi? 4-chi xona deydi. Mana shu 4-chi kecha sherigilar bilan birga kelgan edim. Sherigimiz bilan kirib ketdik. Hozir uni reis kechqurunga qoladigan bo'ldi. O'zi bugun ketmoqchi edi. Meniki vaqtliroq keladigan bo'lib qoldi. Aha. Men hozir vaqtli ketyotdim. O'shanga endi bir javob bersangiz endi ketardik. A, to'lov qana bo'ladi? Xo'p, to'lovni hammasini o'rtog'im berib qo'ydim. Aha. O'zi kechqurun ketayotgan hamma hisobni to'ldirib, yopib ketadi. Men hozir vaqtli ketyapman, reisning vaqtliroq bo'lganligi uchun. Ana shunday pallada darhol masalaga oydinlik kiritib olish kerak. Ma'lum bir so'rab ko'rsam. Yo, hozir telefon qilish foydasi yo'q, baribir xomom deydi u hozir. Bular so'rab ko'raylik. Mayli, farqi yo'q, ko'ravering. Lekin men xomomdim. Ha, haqiqatan javob bermayaptilar lekin. Xomom deydi. Bo'lmoq aka, xudo xolasa. Mayli aka. Aka, salomat bo'ling, yaxshilik. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hisob kitob qo'yamizmi? Hisob kitob pulni to'langandi. Sherigingiz siz to'lab ketishingiz aytildi-yu. Voqealarning hammasi aynan shundan keyin jiddiy tus ola boshladi. Sherigimdan so'radingizmi? So'radim. So'rasam, sherigim to'ladi deb chiqib ketdilar ertalab. Shuning uchun ularda qolmaman. Yo, men sherigimga pulni berib qo'ygandim. Ha, birga qo'shib berib yuborgin deb. Bundan xabarim yo'q to'g'risi. To'lab qo'yishingiz kerak lekin. Ama o'zimga to'laymanmi yo sherigimga? Ikkisi to'laysiz. Ularga ham to'lashingiz kerak ekanda, shuni aytib ketdilar. Mana bu gap mehmonga yoqmasligi aniq. U do'stim bilan ham kecha yaqin tanishganmiz, vokzalda ko'rishib qoldik-da, ozgina arzonlashsin deb bitta xonaga ikkisi joylashganmiz. Yo, akajon, buningizdan men to'g'risi xabarim yo'q. Sizlar bitta kelganlaringiz, men ikkovlar o'rtoqsizlar dedim men. Nima bo'lgan taqdirda ham men to'lamayman. Ha, endi buningiz qanchadan tushdi? Yo, aka, to'xtang, bir o'zingiz topib. Security to'xtating mehmonni. Assalomu alaykum. Momo aynan eshitdim, gaplashyapsiz. Ha, tushuntirdim-ku hozir. Mehmon kishi kelishgan. Pul to'lamang, men deb ketyaptilar hozir kishiga. To'lov qilinmagan deyapti. To'lov qilinmagan. Ammo xonamda kamera bormi? Yo'q, kameralar. Bo'pti-da, men xonamda. Siz to'laydi deganlar bizga. To'laydi degan. To'lashingiz kerak. O'zi bu safar eng qiyin shartlar qizlarga tushibdi shekilli. Demak. Lekin men xonamda pulimni berganman, 2 kishilik. Ay, 2 kishilik to'lab chiqib ketgan, men bog'lanaydi o'sha sherigingizni. Ha, telefon nomeri yo'qda, men o'zi kecha yaqin tanishganman. Men sizni hozir qo'yib yubora olmayman. Hozir. Men sizga ham ruxsat bera olmayman. Telefon raqami sizda bo'lsin. Xo'p, hozir bog'lanamiz uni. Reisdan kech qolsam, reisim pulini ham to'lasin. Oho, ishtahalar karnay-ku. Nomer o'chdi deyapti-ku. Qayerdan bilay endi? Hamma ma'lumotlaringizni olib qolishingizga to'g'ri keladi. Ma'lumot yokiga o'sha aytasiz, pul olib berishadi, to'laysiz. Sizga mendan qanaqa ma'lumot kerak? Adres. Adres bor-ku o'zi, pasport registratsiya qilingan-ku o'zi. Xo'p, to'lab chiqib ketishingiz mumkin bo'lmasa. Yo'q. Men to'lamayman, men pulimni berganman. Xo'p, berilmadi deysiz. Siz buni oydinlashtirib olishingiz kerak edi. U kirishdan oldin biz do'stmiz deb kirgansizlar o'zingizni, to'g'rimi? Bo'pti. Yo'lda uchragan har bir odam do'st bo'lib qolavermaydi-da, ukaginam. Nima muammo? Ular to'lamaganlar, kameralar orqali ko'rildi. Men hozir sizni qo'yib yubora olmayman. O'zingiz yo pul topasiz yoki olib kelib berishadi. Har qanday odam ham yo'lda turgandan keyin do'stim deydi-da, nima deydi? Qazib olaman. Agar sizlar kelishib olgan bo'lsangiz. Ikkalangni ham javobgarligiga tortirsangiz. Sherlock Holmes ham, Poirot ham Dinorani oldida xijolat. Xo'p, manzilimiz bor. Telefon qiling. Telefon yo'q. Yoki birorta qimmatbaho narsalaringizni tashlab ketishingiz kerak. Yo'q, qimmatbaho. Qimmatbaho nima tashlab ketishim mumkin? Telefon, soat, pasport bo'lmasa. Yo, siz ham hozir nohaqsiz. Pasportim bersam, men poyezdda qana qilib ketaman? Qancha vazifani to'lov qilib qo'yish vaqtida. Xo'p, siz o'z to'lov qilamiz. Manzil adresimiz bor. Siz o'zingiz oydinlashtiring. Agar men ishonch qanday hosil qilaman? Siz telefonlashasiz, topasiz. Agar siz aytayapsizki, kelishib olgan bo'lsangiz. Agar kelishib olgan bo'lsak, men to'layman. Ha, unday bo'lmasa-chi? Agar kelishilmasdan haqiqatan bermagan bo'lsa, undoq qilamiz. O'sha narsalarni tashlab ketasiz. Agar kelib ular to'lasalar,
Doğru mu? Bağlanamız, to'lasalar, o'sha narsalar har bir buyumim o'zimga. Pochta orqali jo'natib boramiz. Biz boshqa imkonimiz yo'q. Har bir buyumim o'zimga har daqiqada kerakli. Chiqib ketgan sheyirlarning hamma ma'lumotlari bor. Pasport ma'lumotlari bor. Siz bizga shuni oydinlashtirib bera olasizmi? Pasportda hamma ma'lumot bor. Bitta men javobgar emasman bu yerda. Qayoqqa ketganlarini bilasizmi, xo'p? Ben bilmem ben qayoqqa ketganim. Balki meni singari aldagandir meni aytgan taqdirda manzilini. Bo'lmasa, biz o'sha yeringizni topkunimizcha siz shu mehmonxonada kutib turishingizni iltimos qilaman. Mabodo bir haftada topilmasa, bu kishi shuncha vaqt bepul yashaydimi shunda? Yarim soatdan keyin poyezdim ketadi meni. Kech qolaman. Topsa. Yarim soat. Yarim soat ichida topishga harakat qilamiz. Bundan xolos bizning mehmonxonada bo'lmagan. Ichki ishlar xodimi kelguncha kutib turishga majbursiz. Ular ruxsat berishsa, keyin ketaverasiz. Siz o'shab qolmaysiz. Ay, hiç kim ruhsat degan majbur emasmi? Siz ularga tushuntirasiz shu holatda, shunaqa bo'ldi deb. Yo, men hech kimga tushuntirmayman. Bunda men vaqtim tugayapti. Biz sizni hozir bedan qo'yib yubora olmaymiz, bilasizmi shuni? O'z keldi-da, pulni do'stim beradi deb chiqib ketdi, ishondinglar. Xo'p. Menga ishonmayapsizlar. Ha, bir marta ishonganmiz. Mana ahvol demaysizmi? Siz ularga to'la berdim desiz, to'g'rimi? Men sheringimga pul berdim desiz. Shuni bo'lmasa qog'ozga bizga tushirib keting, yozib keting, tushuntirib keting. Shunaqa insonga pul berganman, pul to'lash kerak edi. Lekin to'lamadi. Nima qizig'i bor? O'sha qidiruv bo'limiga biz beramiz. Sizning narsangizni, o'sha arizangizni shuni beramiz, ko'rsatamiz. Tan olmasa topamiz. Siz ham so'rovga chaqirishga majburmiz. Rozimisiz? Bo'ldi, yozib ketaman. Qog'oz ruchka bering. Xullaschi, amallashdi. Keyingi ishtirokchimiz Dinaraxon Mahmudova. Bu qizimizga juda bir antiqa holat duch keldi. Xatti-harakatlari yomon emas, ammo oydinlik kiritib olish kerak edi. Mehmonxona qo'riqlash xizmati xodimi "Sen pulini to'laysan" deb uni to'xtatib, nima qilishlari kerak emas edi. Aslida joylashtirish vositasida oldindan to'lov qilmasdan xona berib yuborish bu yomon oqibatlarga olib kelishini mana hamma tomoshabinlar ko'rib turibdi. Maqsadimiz ham shu. Mehmonlar uchun metodik ko'mak berish. Bu qizimizda kamchiliklar bor, yo'q emas. Mehmonni ushlab qolishga harakat qildilar, lekin oxirida baribir qo'yib yubordilar. Bu umuman mantiqqa to'g'ri kelmaydigan ish. Hozir mehmonxona ziyon qildi. Bu holatni rasmiylashtirish shart edi. Qay tartibda rasmiylashtirishni ham tushuntirib o'tingda. Har bir hududda o'z profilaktika inspektorlari bor. Ana o'sha inspektorlarni chaqirtirib, bu masalani qonun doirasida rasmiylashtirish kerak edi. Ana shundaygina bu mehmonlardan pul undirish yoki o'sha sud kechani chiqadi bu shu holatlarni davomi o'sha o'zi qonun doirasida ichki ishlar organlari hal qilib berishadi. Shu kamchiliklarni inobatga olib bu qizimizga 7 ball qo'ydik. Dinara maksimal harakat qildi. Hatto o'sha hozir pul berib ketishlarini ham zarur agar narga mehmon qaytarib olib beradigan bo'lsa, buni qaytarib o'zlariga jo'natib yuborish yoki birorta evaziga bir garov sifatida biror narsani qoldirishlarini ham so'radi. Va u yo'llar o'tmagandan keyin, ya'ni o'xshamagandan keyin mehmondan tilxat yozib berishlarini iltimos qildi va bu to'g'ri ish bo'ldi. Hammasi yaxshi, faqat bitta ya'ni qilingan ozgina noto'g'ri harakat e'tiborimizni tortdi. Pasport so'raganini aytmoqchisiz shekilli. Bu pasportingizni tashlab keting degan gap bo'ldi. Imkon darajasida biz ya'ni hujjatlarga, ya'ni shaxsiy hujjatlarga garov evaziga so'ramasligimiz kerak. Garov evaziga balki boshqa narsalar, ya'ni ma'qul bo'ladigan o'sha summaga ma'qul bo'ladigan narsalarni olishimiz mumkin bo'ladi. U ham alohida bir ya'ni pechatlangan holatda, ya'ni ustiga qo'l qo'yilgan holatda, ya'ni ochilmasdan uni qaytarib yana berilishi mumkin bo'lgan. Seyf bo'lsa seyfga, kattaroq narsa bo'lsa kattaroq bir idish ichiga shu narsalarni qilishimiz kerak bo'lib qoladi, lekin pasport emas. Ana, garov olib qolish tartibini ham bilib oldik. Umuman olganda Dinara yaxshi harakat qildi, men Dinaraga 9 ball berdim. Dinara Mahmudova o'z vazifasini
yaxshi bajardilar deb o'ylayman. Ozgina minus taraflari ham bor. Yaxshi bajargan taraflari, ya'ni tilxat olib qoldilar. Mana shu tilxat orqali o'sha 102 ga murojaat qiladilarmi, qayerga murojaat qilsalar ham mana shu tilxat orqali pullarini ham ola oladilar va hammasini qonun qoida darajasida bajardilar. O'shaning uchun ham Dinara Mahmudovaga men 9 ball qo'ydim. Rahmat Sarvinoxon. Salomat bo'ling.